Assalomu alaykum. Ahli iymonli mardum. Keldi ayyomli mavsum. Hayit muborak bo'lsin. Avval ota-onamga, katta kichik opamga, singillarim, xolamga hayit muborak bo'lsin. Ustoz muallimalar, tolib va tolibalar, sabrli sobiralar, hayit muborak bo'lsin. Olim va olimalar, qori va qoriyalar, solih va solihalar, hayit muborak bo'lsin. Ro'zalarni tutganlar, xatmi Qur'on qilganlar, tunlar bedor bo'lganlar, hayit muborak bo'lsin. Jonim ukajonlarim, tomirda bir qonlarim, ey yaqin insonlarim, hayit muborak bo'lsin. Qalbi pok o'g'illarim, mehribon g'amxo'rlarim, insofi eng zo'rlarim, hayit muborak bo'lsin. Mening go'zal qizlarim, oppoq suluv yuzlarim, qarab quvnar ko'zlarim, hayit muborak bo'lsin. Qarindosh urug'larim, amma amakilarim, yuragimdagilarim, hayit muborak bo'lsin. Ey yoronlar, tengqurlar, tanish opa singillar, ko'ngli yaqin ko'ngillar, hayit muborak bo'lsin. Aka uka jiyanlar, hech ko'rmangiz ziyonlar, qutlay sizni shu onlar, hayit muborak bo'lsin. Qutlash edi qarorim, endi chog'dir dimog'im, der Bibi Niso moxim, hayit muborak bo'lsin.